Maşinəz nömrəmi? Ergan Şarapovdum mən. 70036 Oqqobod. Signalı radnoy. Almaskan signal qoygan deb ostiq tərəfdən itib qoyubdu. Voqea qayerga bo'lyapti hozir? Voqea Sitofor oldi. Qashqadaryo bo'lyapti, Chiroqchidan. Kobalt rusumli avtomobiliz, demak, standart asosida qo'yilgan signal. Zavod sizga signal. Demak, signal talabga javob bermaydi deb jarima maydonchasiga tiqib protokol qo'ydirdi. O'zlar qanday izoh beryapti hozir? O'zlarimi, o'zlariga yechamiz oldiga desa, yechmayapti. Hozir avtobus ichiga kirib qochib ketgan. Biz guvoh o'tamiz, mana shu bola uchun bizga ko'chada bergan odam guvoh o'tamiz. Mana shu kambag'alni qo'ymaydi. Boylar yo'q, bizga bababa singlat aloqlar, qissiga fala qo'yibdi. Nima uchun ularga deyinmaydi? Mana bir kambag'al vichlar bor. Balkim bemor bordir, bemor kutayotgandir uyda, to'g'rimi? Bitta signal chiqib qo'ysa qayerga boradi? Ha shuncha haqqi yuzlik bilan o'g'li mashin zavodga signal berib turdi. Nima uchun qamaydi ular? Kimdan haqqi bor qamashga? Yo'q, emasa yonidagi aytgan, to'g'rimi? Yonidagi zadlay signal desa ham bek. Yo'q, qanday bo'lsa, nima bo'lyapti? Bir qism puli bor, qaytib kelyapti, kishini falon. Hozir o'zi aybi borligini o'zi gay tanolyaptimi? Mashina ichida o'tirsa, avtobus ichida chiqmayapti. Bu bolalar bizga guvoh o'tamiz aka. Lubijaga sudga chaqirsa bo'lamiz, guvoh o'tamiz sababi. Protokolga qo'l qo'ydingizmi? Yo'q, qo'yganim yo'q. Protokol tuzdimi? Protokol tuzgin, tuzib o'tirdi. Usta chaqirdi, usta ham chaqirdi. Avtobusdan tushiring, avtobusdan. Bular adashsa bizlar kutishimiz kerak emas ki xalq deb. Hozir adashgandirmiz deb adashmoqchimiz. Yo, endi adashmoqchimizlar o'g'irlar qilib shuna o'shanga shopilma shunga rahmim kelgan uchun ishdan qolib to'xtab turibman shunga. Akasi so'z chiqdi, akasi. Respublikasi gayri hozir aka. Yurtimda o'zim xarajatni olaman. Demak, hozir norozichilik sifatida hozir avtobus xalq qilibsiz. Yurishni qo'ymayapsiz-a? Ha. Haqiqat tarafdor, qaror topishni xohlaysiz. Avtobusdan xalq ustidan haydayapti, qochaman deb turib. Avtobusni xalq ustidan haydayapti, qochaman. Oldigacha tanirib ko'rib, ruxsatmi? Qanday mashina? Avtobus. Oldi laboygacha 100% urilgan. Boyapta jindira kelyapti, bizdagimiz ne udostrelyan kursdayapti, ketyapti. Bular hech narsa degani. Ha, bizdagi med, biz nomer. Bahodir brat, chaqirmaligi bo'lmasa edi. Yechirib ko'rsatamiz. Xato bo'lsa qaytsam ber. Boya kelyapti mondo odam bilan. Hamma gaz bilan qo'rqityapti. Bugunga gaz bilan. Kim gaz bilan bordi? Bitta xola qishidan ketib qoldi gazni hidiga o'tayotgan xola. Shunda mana videosi bor gazni hidiga. Bu aytyaptiku, va qilishim chiqib, yana qanaqa chiqadi. O'zini-o'zi band qilishdan deyapti. Soliq daromadi ozod. Dokumentim to'g'ri ya hammasi. Bu odamni qo'ymayapti bular. Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Shuhrat Musayev va Anvar Elparvar. Assalomu alaykum do'stlar. Har doimda Anvarbek Elparvar. Xullas o'rtoqlar, bugungi sizlarga mushnisi, sochnisi ko'pchilikning iltimosiga binoan bugun boshqacha qilamiz. Boshqacha deganda qanaqa? Bugungi rozigrishimizda to'g'riroq Anvar rozigrishi, men boshlovchiman, ya'ni ani orqamdan sayriydiganligi uchun. Bugungi rozigrishimizda 7 xonali uy uchastka, ya'ni hovli 10 sotik yeri bilan Qo'yliqqa 10 daqiqalik, Qo'yliq bozorga 10 daqiqada yetib boradigan masofada va undan tashqari 2 ta Spark. Bu rozigrishimiz ko'pchilik uchun foydali bo'ladi. Qanaqa? Bir inson uyli bo'lib ketadi. Bu uyi 2ga bo'lib olsa ham bemalol bo'ladi. Yo'g'iga xohlagan narsani qilsa bo'ladi. Hamma sharoiti bor. Suv problema emas. Svet problema emas. Gaz shotda issiq suv bor.
Bassen bor, saunası yani hammomi bor, tuvaleti bor, ikkita. Endi uni buni qo'yaveramiz. Qo'shimchaga ikkita oq Xitoy choqlarini bangalatib tashlaymiz. O'rtalar, xullas, video rolikni ko'rib turasizlar. Mana mana O'zbekiston karta, mana mana Rossiyaning kartasi, telefon raqam, WhatsAppga screenshot qilasizlar-da o'rtalar. 1000 rubl Rossiyadan 150 000 so'm O'zbekistondan. Tashab screenshotni jo'natib qo'yasizlar. Va biz sizlarga mushni qilib o'tkazib beramiz. Uy hamma hujjatlari bor. Hamma hujjati bor. O'zimni shaxsan o'zimni nomimda uy. Xudo xolisa musofirlar uchun Abdushi mana uy joy qilib berishga va'da qilgan edi. Mana 10 sotli uchastkani shaxsan o'zim sizlarga hadya qilib beramiz. Undan tashqari o'rtalar uy remontdan chiqqan. O'rtalar. Uy remontdan chiqqan. Ketdi. Bu birinchi xonamiz va birinchi xonamizda bizda ko'rayotganingizdek zal. E'tibor beramiz, konditsioner ham bor. Ishlaydi. Bu mayli, uy ko'rasizlar, aboylari hamma joyida. Endi podarkaga bor-ku, podarkaga. Zo'r narsa qilib beraman, qo'yaveringlar. Yo'q. O'zi asli spalniy, lekin bu yoni ham mehmon kelganda bundoq choyli o'tirsa bo'ladigan joy qilib qo'yilgan. Kutki hammas. Mana mana shu stol. Mana shu gilamlari bilan, gilamlari bilan, mana mana shu gilamlari bilan sizlarniki bo'ladi. Xo'p, endi bu yoqqa yuramiz. Xullas o'rtalar bu yerda yana bitta xona. Buni zimniy kuxni qilib yuborsanglar ham bo'ladi. O'zingizga havola yoki detski qilib qo'ysanglar bo'ladi. Kanalizatsiyaga joy, ovona turibdi. Hamma sharoit, zakonli remont kutki o'rtalar. Xo'p, endi bizda ikkinchi qavat bor. İkinci kavat gittik. Ortalı bu yoğumuz ikinci kavat. Kotta zal boysayan boları. Bu yolda yani bir tek içine honamız var. Kurutken ile de Hameo remonttan çıktı. Kuramız. O'rtalar, undan yaxshisi zo'r narsa terrasamiz bor mana. Terrasani uzumlarni hali kesmadik, ha, aytgancha. Ikki xil turdagi uzumlar, bag'ra pas pishadi hammasi. Xullas, yana bir marta aytaman o'rtalar, karta raqamlar O'zbekiston, Rossiya. Rossiya 1000 rubldan, O'zbekiston 150 000 so'mdan. Endi nechta bilet deganlar uchun. O'rtalar, bunaqasi bo'lmagan. Sizlar qiziqib ko'rishingiz mumkin, narxni 3000 ta biletga uy, 2 ta Spark va 10 ta sovg'a beraman. Sovg'ani ham mashinasini qo'yib beraman. Mashinasidan qo'yib beramiz. Xo'p. Endi ketdi dalish tomosha qilamiz. Hovlini ko'ramiz va bu yerda oshxona, yana xona, hammom, tualet hammasini ko'rsatib beraman. Keyin mashinalarni tomosha qilamiz. Ketdik. O'rtalar, undan tashqari yozda maza qilib o'tiradigan joy qilib qo'yganmiz. Ko'rasizlar mana. Tapchallar svetlari yozda nomboda qizib ketsanglar mana bu noburislar ventilyatorcha aylanaveradi, aylanaveradi, isiydi. Endi bu kachalka. Kachalka kerak emas. Top toza suv. Shuni olamiz. Ichamiz. Buni yopib qo'yamiz. Qalay, zo'rmi? Endi ketdi. Bizada aytganimdek sanuzul 2 ta, bittasi bo'tda. Bu lekin bitmagan, lekin kovlab chiroyli qilib qo'yilgan u. Men sizlarga bitganini ko'rsatdim, aytgancha. Hovlida umumiy taxminan 45 ta daraxt ko'chati bor. Xo'p, bu yog'imiz kafillangan, profnastillangan tualetimiz. Keyingisi marhamat, hammom, dushvoy. Turibdilar akamiz. Issiq suv, sovuq suvdan muammo yo'q. Karochi. Bu yo endi letnik kuxna qilib qo'yilgan. Qozonlarimiz, boshqalarimiz, hamma narsa bor. Suv. Bor. Bularni ham tashlab ketaman sizlarga. Mana shu mebellarni ham tashlab ketaman. Keyin bu yoqda yana bitta xonamiz bor. Addelni
Yani bitti, çıralı, hane, hop. Endi o'rtoqlar, umumiy qilib aytganda, hovli 10 sotik, chotki hamma narsasi. Havolariga ham gap yo'q, nima deysiz? Havosiga gap yo'q. Yozda jannat bu, jannat, vabshe zo'r joy. Hamma narsani gapirib-gapirib bo'ldimi? Kelinglar endi Sparkni tomosha qilamiz. Ikkita Spark qo'shimchasiga ket.